Aholidan murojaatlarni qabul qilishda yangicha yondashuv. Andijon 102 xizmati nafaqat ichki ishlar tizimiga oid, balki barcha sohalarda aholidan qo'ng'iroqlarni qabul qilmoqda. Hamkasbimiz G'ayratbek Sirojiddinov mazkur amaliyot bilan yaqindan tanishdi. Fuqarolar murojaatlariga o'z vaqtida yechim topish bugungi kunning asosiy vazifasiga aylandi. Keling, hozir 102 raqamiga qo'ng'iroq qilamiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, mana bu tabloda 366 raqam bo'lib biz qayd etildik. Viloyatning istalgan hududidan 102 raqamini to'g'ridan to'g'ri terib, har qanday turdagi masala bilan murojaat qilish imkoni Andijon viloyat ichki ishlar boshqarmasida tashkil etilgan shtabda yaratildi. 102 tizimida xizmat olib borayotgan har bir operator xodim murojaat qilayotgan fuqarolar bilan yuqori madaniyat va o'ta xushmuomalalik bilan muloqotga kirishadi. Fuqarolarning murojaati bo'yicha zudlik bilan chora-tadbirlar belgilash bo'yicha aniq harakat qiladi. Kelib tushgan jinoyat va hodisalar haqidagi xabarlarni o'z vaqtida va to'liq qabul qilish, avtomatlashtirilgan kompyuter tizimidagi ma'lumotlar varaqasini to'ldirish hamda xabar yuzasidan qonuniy qaror qabul qilishi uchun hududiylik jihatdan hamkorlikda ishlovchi xizmatlarga yuboradi. Fuqaro javob bera olmadi, operatorimiz deylik. Operator bo'shagandan keyin kompyuter fuqaroga o'ziga murojaat qiladi, qaytib qo'ng'iroq qilib turib, u qachonki olmaguncha qo'ng'iroq bo'laveradi. Fuqaro kelgan olgandan keyin uning murojaati yana qayta eshitiladi. Bu bilan demoqchimizki, fuqaroning murojaati bizda eshitilmasdan qolib ketmaydi. Har bir fuqaroga javob beriladi albatta. Gaz muammosi, svet muammosi, ya'ni bu yerda ichki ishlarga bog'liq bo'lmagan muammolar ham bor-da. Fuqaro endi har xil holatda telefon qiladi. Xodimlarimiz xabar olgandan keyin ash joyiga boradi, muammoni ko'radi. Taalluqliligi bo'yicha, masalan, suv chiqib yotdi, shu sohani mutaxassisini chaqiradi, chaqirib turib, dalilnoma asosida hujjatni shunga topshiradi. Lekin albatta har bir muammo eshitilmasdan qolmaydi. Albatta qabul qilamiz hammasini, ro'yxatga olinadi. Ro'y bergan, tayyorgarlik ko'rilayotgan, shuningdek har bir nizoli, o'ta muhim voqea, hodisa va jinoyatlar bo'yicha zudlik bilan boshqarma tezkor navbatchisini ogohlantiradi. Bir so'z bilan aytganda, mazkur tizim murojaatlarni o'z vaqtida yechim topishiga, jinoyatlarning barvaqt oldini olishga xizmat qiladi.